Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli do'stlar. Jizzax viloyati Baxmal tumani, O'smat mol bozori. Kun sanasi 13 aprel 2025 yil. Kanalga obuna bo'lamiz, layk bosamiz, do'stlar. Videoda kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Videoni oxirigacha o'tkazmasdan ko'rishlaringizni so'rayman, do'stlar. Murojaatlar narxlarini tanishamiz. Hurmatli do'stlar, bozordan 500 metrlar pastga tushganda yangi qurilishlar do'koni ochildi, do'stlar. O'smat bo'yicha eng arzon do'konlardan bittasi, do'stlar. Xohlaganingizni solishtirib ko'rishingiz mumkin. Xohlagan tovarlaringizni ham topishlaringiz mumkin, do'stlar. Ha, kafel deysizmi, xohlagan turdagi tovarlar bor. Nechi pul qo'yibdi? 15 million. Ikkalasini. 15 million so'rayapti. Xalq ko'radi. Ikkalasini bir joyda. Nechi puldan qilyapti ularni? 11,5dan so'raydi ikkalasini. Ikkalasini 11,5 dan so'rayapti ekan. 16 joylar, do'stlar. Bunisini 11 10,5. 10,5 million pul so'rayapti. Bu nechi pulga bordi? 11,5. Ya 11,5 ga boryapti ekan. 12 ming sotamiz. 12 million bo'lsa berib beradi ekan. Nechi pul qilyapti uni? 12,5. 12,5 ga bermayapti ekan, do'stlar. Aytilishi qancha bo'lyapti? 16. 16 million so'm deyapti ekan. Aytilishi. Bu qancha? Ha? 10,5 qilayapti bozor. 10,5 million so'm so'rayapti ekan. Nechi pul qilyapsiz aka? 200 ga motorni. 200 kam 14 million so'mga so'rayapti ekan. 200 ga motor. Tug'maganmi, tug'anmi? Bormi? Nechi pul so'rayapti ekan? 24 million. Ikkalasini bir joyda 24 million so'rayapti ekan. 12 million so'mdan. 24 million so'm. Noyir, men aytganimni qil. Nechi pul ekan? 11 million 50 ming so'mga so'rayapti ekan. 11 million 200 bo'lsa berib beradi. 11 million 200 bo'lsa berib beradi ekan. O'tib ham chiqib olaman. Mana. Bo'l. Mollaringizni olaman. Nechi pul ekan? 30 million. 30 million deyapti ekan. Bozor nechi so'rayapti? 27. 27 million so'm so'rayapti ekan. Nechi pul so'rayapti? Ya, 78 so'rayapti. 7 million 800 so'rayapti ekan. Kim? Hozir ham kelib ketdi. Bittasi. Ama yerda bir hektasi. Bitaman cho'kkalar deyapti. Buni qancha so'rayapti? Bo'ladimi, bo'lmaymi? Ketaver. 71. Ketaver. Bo'lmaydi o'tirgan. Qo'shni narxi qo'shadi, ahvolga qarang. Nechi pul ekan bu? 11 ga bermaydi. 11 million so'mga berilmayapti ekan. Xo'rozin. Nechi pul so'rayapti ekan? 66 so'rayapti ekan. Xo'rozin. Bunisinichi? Bunisi 82. Aha. 8 million 200 so'rayapti ekan. Bu qancha ekan? 6,5 million. Nechi pul qildi aka bozor? Ha? 7 qildi. Hozir nechi qilyapti? 7 million so'm so'rayapti ekan. Uradi. Egasini yaxshilab egasini. Ha, bo'ldi. Mana. Shu o'tir. Ket beta qo'yib qo'yaman. Ket yo'q qo'yib qo'yaman. Ha, bellat. Nechi pul ekan bular? Ha, nechi pul ketdi? 5 million 300 ga ketdi. 5 million 700 ga ketdi. Ovozmi yo unajmi bular? Unajmi ekan. Hididan bilasizki. Nechi pul so'raydi aka? 5,5. 5,5. Ha, 5,5 million so'm so'rayapti ekan. Unajmi do'stlar. Shiralar deganlari. Topchilar bor ekan. Ikkovini 10 million so'raydi. Ikkalasini 10 million so'm. Urg'achi? Ikkalasini 10 million so'm so'rayapti ekan. Urg'achi ekan. Bular 5,5, 6 o'zini. 5,5, 6. O'zini ham. Bo'ldi, hozir topib yuraman. Mana. Ha, yetkazaylik. Yetkazaylik. Baxmal TV. Nechi pul bo'pti bu? Nechi pul bo'pti deyman? 5,5 kami bor. 5,5 kam bor ekan. Munozim. Qo'shib tur. Jiyan. Nima qilaman, O qora munozimni savdo qilyapti. 10 million 200 ming so'm jiyan. Jiyani ham berma. 10 million Ma'qul bo'lsa 200. xursandman qildirib ber. Alla ya, endi pishdi. Menga 10,5 ga tushadi jiyan. Ozg'ana qoldimi yo ko'p qoladimi? O'z narxini aytdim tog'am, 11 dedi. Ay, o'g'lim men sotamayman. Bu yog'i chin olsun agar buni bir jiyarim agar olsun mana beraman desam, bersam aytaman. 13 ga beradi. Bunga yo'q. Sizning narxingizda bunga yo'q. Aboma men Shu yoqda yaxshi. Uyaldim, man hech etib deb olmadim. Adashdim. O'zi shunlarda 12 sotsam edim. Jamoa qachon ketadi men Xudoga shukr. Xudoga yetsin. Berek. Berek. 10 million 200 ming so'm ma'lum. O'zim qilsam bo'ladi, beraman. Endi labimdan qaytmayman. 100 ming olsin. Ber. 10 million 200 ming so'm. Hali bog'ini 8 ga berib qo'ygan boshqa endi ber. Nasıl munozim do'stlar? Artur Munozim. Yo'q, munosib qildim. Boshqa narsa gap so'zmadim. Dardi savdo qilmay 10 pishiraylik. million 250 ming so'm. 10 million 250. Bilan 13 bo'ldi menga. Shu pulning barakasi bersin. 12 soat menga baraka. Yaxshi kun mashhad, vau yaxshi. 10 million 250 ming so'm. Jiyan shuni 10,5 men sotib olsam. Puliga so'rasang berib ketaman, pulini ajratib olay pul molimni ololmadim, nechta gap. Yig'ina bo'lib qo'yib ketadi. Jiyan bo'lgani uchun uyaldim. Jiyan bo'lgani uchun 250 ming so'm. Shunchalar men qara, qiyin. O'zim uchun olaman. Shu molim umr kechib bor jiyan 200 o'tdi, bona baraka. 250 ming so'm. Kuy qilma. Kuy qilma. Kuy qilma. Bor baraka. Yo'q, nega yomon? Yo'q, aytdim ya. Ya o'pirga don olaman. 250 ming. Moling 11 ketish bo'lsa, zetma don olaman. Bit elan ushlab bo'ldi ya, ushlab. Sendan boshqa o'g'inda qatata o'zim bilan qaytib oldim. Qaytib oldim o'zim bilan. Bering. Endi bering. Men bitta gap jiyan, hali bir rashda menga 10,5 bo'lib qolsa 10 million 300 ming so'm marhamat bo'lsin. Buyog'iga sotib beraman. Alloh endi gapir. Ber. Ma jiyan. Onday bo'lma. Onday bo'lma 10 million 300 ming so'm. Nechi puldan bo'ldi aka? 2 million 200, 2,5 milliondan oldi mana shu. Qo'chqorma? Qo'chqorma aka? Qo'chqor aka. Mınau qo'ylar 1 milliondan oshdi. Qo'chqormi, urg'achmi? Erkak. Qo'chqor ekan.